Tojikiston chegara qo'shinlari qo'mondoni Rajab al-Rahmonalining aytishicha, Afg'oniston shimolidagi Qunduz viloyatining Dashti Archi va Imom Sohib mintaqalarida 1,5 ming nafar jangari to'plangani haqidagi xabarni olingan operativ ma'lumotlar ham tasdiqlagan. Qo'mondonning aytishicha, bu jangarilar toliblar, Al-Qoida, Islomiy davlat, O'zbekiston Islomiy harakati va Ansorulloh harakatlariga tegishli. Ular Tojikiston chegarasi yaqinida Afg'oniston hukumat kuchlariga qarshi janglar olib bormoqda, dedi Rahmonali. Mulozim janglar to'xtamayotgan Tahor, Qunduz va Badaxshon viloyatlaridagi og'ir vaziyatdan xavotir izhor qildi. Rahmonaliga ko'ra, Afg'oniston va Tojikiston chegara idoralari chegara hududlaridagi vaziyat haqida doim bir-birlariga tezkor ma'lumotlarni yetkazib turadi. 18-iyun kuni Dushanbeda MDHga a'zo davlatlar chegara qo'shinlari qo'mondonlarining yig'ilishida so'zga chiqqan Tojikiston prezidentining milliy xavfsizlik masalalari bo'yicha yordamchisi Sherali Xayrulloyev Markaziy Osiyo hududi qudratli davlatlarning geopolitik qarama-qarshiligi markazi bo'lmasligi kerak dedi. Prezident yordamchisiga ko'ra, Markaziy Osiyo davlatlariga xavf solib turgan eng katta narsa bu shu mamlakatlardan borib radikal guruhlar tarkibida jang qilayotgan odamlardir. Agar Islomiy davlat xalifati loyihasini Afg'oniston orqali bizga singdirishmoqchi bo'lsa, beqarorlik zonasi o'z navbatida MDH davlatlariga va Xitoyga yoyilishi tabiiy. Bizning mamlakatlarda radikal qarashlarni qo'llovchilar ham oz emas. Afg'oniston, Iroq va Suriyadan kelganlar esa urush o'shoqlarini olovlantirib, xalqaro terrorchi guruhlarni qabul qilish uchun sharoit yaratish harakatida bo'lishadi, dedi mulozim. Sherali Xayrulloyev shuningdek MDHga a'zo davlatlar rahbarlarining tojik-afg'on chegarasini qo'riqlash va mustahkamlash uchun zudlik bilan harbiy texnikaviy yordam berish haqidagi qarori ham bajarilmayotganini tanqid qildi. Bizning davlatlarimizda urush olovini yoqmoqchi bo'lgan kuchlar provokatsiya qilish uchun chegaralarimizning bahsli hududlari, delimitatsiya demarkatsiya qilinmagan hududlari kabi eng nozik nuqtalarini topishga harakat qilishadi. Biz esa amaldagi muammolarni hal qilish uchun hamma ishni qilishimiz, yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini yo'lga qo'yishimiz lozim, dedi prezident yordamchisi. Ayni paytda O'zbekiston chegara xizmati Afg'oniston bilan chegaradagi vaziyatni nazorat qilayotganini bayon qildi. RIA Novosti agentligi ismi keltirilmagan Milliy xavfsizlik xizmati davlat chegarasini qo'riqlash qo'mitasi rasmiysidan iqtibos keltirib, chegara oldi mintaqalarda jangarilar to'planayotganiga doir xabarlar fonida qo'shni davlatlar bilan operativ ma'lumotlarni almashayotganini xabar qildi. O'zbekiston chegara xizmati rasmiysining ta'kidlashicha, Afg'onistonning O'zbekiston bilan chegaradosh mintaqasida ham jangarilarning to'planayotgani kuzatilmoqda, lekin ularning soni tojik-afg'on chegarasi yaqinidagidek ko'p emas. Bizning chegaramiz oldida ularning soni ancha kamroq va biz tasdiqlangan sxema bo'yicha ish olib bormoqdamiz, deya qo'shimcha qilgan rasmiy. Payshanba kuni esa AQSh mudofaa vazirligi Islomiy davlat guruhining Afg'onistondagi faoliyati boshlang'ich pallada va u yerda o'z saflarini kengaytirish yo'llarini qidirmoqda, deya ogohlantirgan edi.